Yonimizdagi inson esnasa bizga ham yuqadi. Ayrimlar esnash bu miyaga kislorod yetishmayotganidan darak beradi desa, yana boshqalar esnash uyqu kelganini anglatadi deydi. Aslida inson nega esnaydi? Sizga qiziqmi? Unda bizni tomosha qilishda davom eting. Bilasizmi? So'nggi tadqiqot natijalariga ko'ra, esnash uyqusirash alomati emas, balki organizmning tetiklashishdan darak berishi aniqlandi. Нью-Йорк университеті профессоры, психолог Эндрю Геллапның тадқиқотлары нәтижесінде шу нәрсе мәлім болды ки, инсон миясы худды компьютерге оқшап қызып кетсе, ямон ішләшні бошлар икән. Шундай вақтта біз қонда анча совуқ, тетиклаштыручы хавоны топлаш мақсадыда эснар икәнміз. Олым 40-60% инсонлар эснеген адам янында отырса, уның юқышыны хам анықлады. Ma'lum bo'lishicha, miya qizib ketmagan taqdirda ancha faol ishlaydi. Odamlarda esnashning ketma-ket kuzatilishi pride yerlaridagi hayvonlarning xatti-harakatlarini anglatadi. Ular esnash orqali xavf-xatarning oldini olishga harakat qilishadi. Yonidagining esnashini ko'rgan jonzot sodir bo'lishi mumkin bo'lgan reaksiya yoxud aqliy faoliyatga tayyor turish maqsadida esnash orqali miyasining faol ishlashini ta'minlab, xavf-xatarga tayyorlanadi. Shuning uchun ham esnoq kelganda peshanaga qandaydir muzlik narsani bosib turish yoxud burun orqali shiddat bilan nafas olish zarur deydi olimlar.